السلام عليكم قناة قدرلي مخلصلار بجنجي موضوعنا صوتلار حقدا صوت قرغنده صوت ارتو قرسه توت توك و قره انجر برقلار ارلاشماسını يامغر سوفده قايناتب باش يوغش تفسيه تلاده صوت دوكلشده قرقز اسملگنين الدزيگه 30-40 دانه بادام قوشب قايناتلاده بو قايناتما سرلي دشكه صالب قويلاده Har iki kunda shu qaynatmadan bir piyola olib, qaynagan suvga aralashtiriladi va soch yuviladi. 1,5 oydan so'ng soch to'kilishi to'xtaydi. Soch qurib ketishi inson organizmida A vitamini yetishmaganda ro'y beradi. Shuning uchun tarkibida mazkur darmondori bo'lgan ne'matlar: sabzi, pomidor, kukunoxat, qovun, apelsin va sut mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilish zarur. Agar soch uchlari gullasa, amalan degan o'simlikni 3 kun ivitib, so'ngra mol yog'ida qaynatiladi. Keyin qaynatma tagiga to'plangan yog' boshga surtiladi. Salomat bo'ling.